Assalomu alaykum, aziz obunachilar. 2026-yilda qaynoq chegirmalar bilan kutib olamiz, akalar. 1-yanvardan 14 yanvargacha katta aksiya qilganmiz. Bu Hikvision modeldan 1 yil servis garantiyali kameramiz quyosh panelli bo'ladi, tokka ham ishlaydi, akalar. Hop, bu sim kartaga ham ishlaydi, Wi-Fi ga ham ishlaydi, akalar. Dunyoni istalgan joyidan turib 360 ga aylantiraverasizlar, akalar. Bemalol gaplashsalar ham bo'ladi. Uyda, musofirda bo'lsalar ham, aloqa qilsalar ham bo'ladi. Kanal mikrofoni bor, akalar. Quyosh panelini o'zida orqasida kattagina batareykasi bo'ladi. Asosiysi, bu kameramizga 1 yil servis garantiya beramiz, akalar. Bonusigachi, bonusga bitta 128 talik original chip qo'shib beramiz. Xo'p, endi yana nima bonusiga deganlarga, mana bitta Wi-Fi da ishlaydigan ikki ko'zli kameramizdan 360 ga aylanadigan LED chiroqlari bor. Xullas, Wi-Fi ga ishlaydigan kamerani ham bonusga qo'shib beraman. Endi yana nima bonusiga desalar, bonusiga xuddi shu kameramizga yana ana shu 16 talik chipini ham qo'shib beramiz, akalar. Доставка si O'zbekiston bo'ylab mutlaqo bepul, akalar. Bu kameralarimizni telefonlarga o'rnatib beraman, ishlatib ko'rasizlar. Yoqsa 1 million 850 ming so'm to'lov qilasizlar. Shu kameramiz quyosh panelli, keyin ikki ko'zli kameramiz, chiplari, xullas, установка lari bilan, akalar, telefonlaringga o'rnatib beramiz.